Ben ne gelsiz? Selam. Önüme de koyayım, sağ ol derim. Ben de sizi Omer. Yaksın maşınları yolculuk. Ne mi maşın koruyamız? Neyse bir izleyelim. Neyse bir. Ot bu. Skor işleri iz mümkün. Değil mi alo? Obunaşlar, tınıqroq neyse bir sonra gelirler için. Yiliyem en balandı 2008. İyi son üst variantıdan sonra gelene kadar için. Bir gelin nereye gel bunda? Bu taraf mı? Kaç taraf mı? Bu yangi qo'yilganmi yoki o'zi sepilganmi? O'ziga sepilganmi? Bugun joyini tekshirib, bemalol ustasi bilan kelishaversin-a. Qancha narxi? 76 million kam bor. Bermay. Sof savdoni ofisga keldik. Soqolga 1 oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalaning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu azolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş, chekishi tashashga yordam beradigan. Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan. Butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastida telefon nomerlar bo'ladi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, ajoyib video rolik bo'ladi. Qarshi mashina bozoriga yetib kelganmiz. 30-oktyabr sanamiz, haftaning yakshanba kuni. Qarshi mashina bozoridan do'stlar, Nexia bir qatoridan ajoyib bir video rolikda ko'rish kunimiz. Do'stlar, Nexia birlardan qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Bir nima deb qo'yinglar obunachilarimiz. Zo'r bo'lay bozor. Ma'lumot bor sotilish. Qanday masalan, zo'r? Qachimasmi? Narxi qanaqa? Narx zo'r. Bitta ma'lumot bo'lsa sotish kerak. Sotish kerak. Bo'ldi. Qayerdasan YouTube'ga chiqamiz? YouTube'ga. Qarshi mashina bozori Nexia 1 narxlarida ko'rsatiladimiz. Chapchama e'tibor uchun rahmat. Akalar, ajoyib video rolikni boshlaymiz. Ekran qarshisiga qo'lingizni joylashib olib, videoga bitta layklarni qo'yinglar. Xo'p, chorinda qisqagina reklama. Musofirda yurgan akalarimiz uchun xo'p, Moskva, Qoraqalpog'iston, Xorazm, Buxoro, Qarshi yo'nalishlari bo'yicha avtobus xizmatini taklif qilamiz. Avtobuslarda eng qiziq hech qanday bespersatga alishmasdan to'g'ri. Misol uchun Moskvadan minsanglar, Qarshigacha hech boshqa avtobusga minmasdan hech bespersatga kelishlaringiz mumkin. Ekranda Kamol akamiz nomerlari chiqadi, telefon qilasizlar, narxlari kelishtirib hammasi chotki bilan xudo xohlasa. Avtobus xizmatlarini taklif qilamiz. Opisaniya ham Kamol akamiz telefon raqamlari. Sardorbek o'z kanalidan ko'rdim desanglar, kelishtirib skidkalar qilib beriladi. Boshladik akalar, Qarshidan Nexia bir qatori birinchi qism bo'ladi. Boshladik. Xo'p, video rolikni boshlaymiz. Bitta like 2007 bilan marhamat ko'rishlaringiz mumkin. Maksimal darajada videoga like qo'yishni unutmanglar. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Marhamat. Bo'ldi. Mana ko'ryapmiz birinchi. Salonik charchamasi. 2007 1.5 Nexia 1 bilan davom etamiz. Salom yollab qo'ying obunachilarni. Qurib ketmang, shunchadan kelsiz. Salom. Bir nima deb qo'ying, sohib deb. Sizga omad. Yaxshi mashinalar yo'q. Nima mashina ko'ryapmiz? Nexia 1 izlab. Nexia 1. Ot bu firda. Endi keldingizmi yo endi aylam chiqdingizmi bozorda? Endi ko'ryapmizmi? Hozir keldim. Narxlar baland, qimmat nima deysiz? Fikr qanaqa? Narxlar normal, sal yana o'sgan. Olsa bo'ladimi? Bo'ladi. Ko'ramiz, boshlaymiz. E'tiboringizga rahmat. Charchamang aka. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi. 1.3 2007 gazi propan. Qayerdagi aka mashina? Qarshini mashinasi. Motor hadi o'yli qanaqa aka? Motori shu o'zimiki, radli. Moyib ishi yo'q, qanaqa xarajat joylari yo'q-a? Yo'q. Qoldi. Ko'ringlar, Nexia bir ishqibozlari, marhamat. Normal sasdan kuzov ham normal turibdi. Xo'p, prostoy salon ichida salonlar tiniq. Chexol taqilgan, Polik Reason 218 000 km. Pionerlarni, magnitofonlar, zo'rlar qo'yilgan, marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Salon tiniq turibdi. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Bemalol. Propan tabletka ekan buni gazi. Propan tabletka gazi bor. Bir malol ko'rishlaringiz mumkin.
Marhamat. Kraska qanday ekan aka? Kraskasi? Lab oldi, lab almashgan. Kraska toza tekshirib, bemalol ko'rib, ustasidan kelib ko'rishaveradi. Qancha aka narxi? 78 million. 78 million. Kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Hali endi yangi, endi umuman chiqmadim narx qanchagadir. Tanish bilish qo'ni qo'shni degan joyda. So'rashman. Yo'q, hali. Kecha bozorga, kecha sotishadi. Xo'p, kelishtirib beringlar. Variant ajdan yo'q. Narx, narx nima? Nomerni yozib qo'ying. 93lik. 930. 99, 91. Bozorni bersin, charchamang. Rahmat akalar, ko'ringlar, Nexia 1 narxlar ancha baland. Kelishtirib ko'raverasizlar. Marhamat. 1999 Nexia 1 bilan motorini turing aka. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. Bu qanday biz 5 marta ko'rsanamiz. Soni o'ray endi nima farq? Prostoy ekan bu. Ko'rishlaringiz mumkin. Uji bu savdo ham bo'lmoqda bemalol hali. Xaridori bo'lsa Kasper ayon mashinasi ekan. Prostoy salon sizga chiqib qo'l 274 ming gram. 274 ta. Qancha aka bu narxi? 55. 55 kraska? Yo'q. Kraska 55 million kam bor. Bermagan joyingiz qanchagacha to'xtadi? 49 ta. 49 ga ham yo'qmi? Qancha baravar ketadi menda? Men 35 so'ramoqchiman. Variantajdan gaplashamiz. Yo'q, naqd. Naqdga. Nomerni yozib qo'ying. 93. 93lik 594. 594 5033. 5033. Bu motorlar hammasi yaxshimi? Hammasi xarajat qilmaydi. Xo'p, charchamang, bozorni bersin. Ko'ringlar, marhamat. Nomerini olib qo'ydik akamizda. Obunachilar, tiniqroq Nexia 1 so'raganlar uchun yili ham eng balandi 2008 i Sonus variantidan so'ragan akalar uchun birgalikda mashinani ko'rib o'tamiz. Xo'p, qonunlar, pachka. Sonus Stramblur motorda ekonomikni 2008 gidravlika bez konditsioner metan gazi bor. Nechtalik akalar metan? 80 talik metan. Motor hammasi yaxshi, hadoy. Qayerdagi akam o'sha? Uzordi mashinasi. Radnoy obshivkada turibdi. Xo'p, bizning ham radnoy. Bitta rezin tashalgan. 117 000 km probeg ko'rsatmoqda. Marhamat. Ko'ringlar. Xo'p, metan. Marhamat. Kraska qanday aka bunda? Bu tarafmi, qaysi tarafda? Bu yangi qo'yilganmi yoki o'zi sepilganmi? Yo'q, sepilgan. O'ziga sepilgan. Qolgan joyini tekshirib, bemalol ustasi bilan kelishaversin, ha? Qancha narxi? 76 million. 76 million kam bor. Bermagan joyingiz. 69 million. 69 ni ko'rdimi? Xo'p, 69 dan tepasi telefon qilsa bitadi endi. Variant ajdan gaplashsak bo'ladi. Necha oy uzoqi? 1-2 oy. 1-2 oy ajdan deymiz. Xullas kelishinglar, nomeringizni berib qo'ying. 93lik. 933. 21-19. Charchamang, bozoringiz bersin. Marhamat obunachilarimiz, ko'ringlar, Nexia 1. Narxlar juda ham baland, ko'rishlaringiz mumkin. Akamizni nomerini olib qo'ydik. Marhamat, ko'ringlar. Davom etamiz akalar. Navbatdagi 1999 Nexia 1 bilan yili pastroq bo'lsa ham, endi arzonroqdan qidirishga harakat qilamiz. Ko'rib turibsizlar, yili balandroqi juda ham qimmat. 7000 8000 bo'lyapti. Shuning uchun harakat qilamiz arzonroqdan topishga. Sonus Tramblur. Xo'p, gazi propan, gidravlika bez konditsioner ekan. Marhamat. Xo'p. Ana shu yerni nima ekan? Shu yerni ko'rsatdi, shunday bo'lsa. Mana. Ko'rinyaptimi? Qanaqa ko'rinchi o'zi? Normalmi? Qayerga e'tibor qilish kerak o'zi?
Azat kolinge telefonu bana bu burcayla görsendi. Bu taraf mı? Hı. Haa bunu. Haa. Merhamet, görüşler. Nexia 1. Nexia 1 haridorları ançekine. Kızıklarlar bize halkı bu. Ne borligini bildiradi uni? YouTube'da video kabi, internetga video. YouTube. Ko'rishadi-da rastadagilar. Qo'shin bozor narxlari. Qani so'rayapti bu narxi? 55. Kami bor. Kraska qanaqa? Xo'p, sen buni tekshirib ko'rishingizmi bemalol? Qayerdagi mashin? Bozordiki. Variant ajdani gaplashsa bo'ladimi? Naqda? Qanchani ko'rgan bu berilmagan? Berilmagan joyi bo'lgandir qanchagadir? Yo'q, hali nomeringizni yozib qo'ying. 97-lik 293 77 70. Charchamang, bozorni bersin. Ikkala marhamat, ko'rasizlar, nomerini olib qo'ydik akamizni. Davom etamiz. Navbatdagi 2004 Nexia 1 Sonus Lux variantidan so'ragan obunachilar uchun arzonroqlardan qidirishga qo'ldan kelgancha harakatdamiz. Marhamat. Xo'p, 2004 Sonus gidravlik kondisioner i metani bu. Metanam hozir podarka bo'lmay qoldi. 700-800 dollar ustunlikda bo'lyapti. Shuning uchun metanga ham alohida e'tibor qilamiz. Moshina qayerdagi aka, o'tiravering, tushyotmang, bemalol o'tiravering. Kosonning moshinasi Chexol Polik bo'lgan, dehqonning moshinasi xullasa olib borish kerak. Bu motorlarda ishi bormi? Yo'q. 55. Ishi bormi aka motor? Yo'q, yemaydim. Moyib ishi yo'q. Faqat minish kerak. 2004. Kraskanani foiz deymizmi? Detal olishganmi? Yo'q, mana shu tirillochasi. U tarafa? Ha. Suyak butun. Udar yo'q, tekshirib ustasi bilan. Qancha narx? 55. 55 kami bor. Bermagansiz bo'ldimi bu narxni? Tanashyapti. Qancha tanish bilish qona qo'ysh? 47. Bermadingiz 45-47. Tepasi gaplashamiz-a. Variant qilib beramizmi? Yo'q. Pul zarur. Zarur. Nomeringizni yozib qo'ying. 97. 97-lik 311. 311 3309. Charchamang, bozor o'zgasin aka. Ko'r nomerini olib qo'ydik. Marhamat. Hisoblab bemalol. Metani bor. Nomerni olib qo'ydik akamizni. Qiziqqanlar bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Nexia 1. Tushmagan bu. 47 48 ga bermadim deydi, bilmasam men savdo qilinadi-da. Balangi juda narx. Nomerni olib qo'ydik akamizni, savdolashib ko'raveringlar. Nexia 1. Marhamat, ko'ringlar, Sonus 2007 bilan biz davom etamiz. 2007. Marhamat. 2007 Sonus Trambler. Xo'p, gidravlika. Biz kan senior metani bor. Rahmat, siz zo'rmi? Obunachilar, ikki og'iz. Nexia 1 ishqibozlar hammasi. Bir nima deb keting endi? Olingizlar. Haydash kerak olib. Narx balanki. Narx baland. Pul yetmayapti. Nima mashina ko'ryapmiz? Nexia 1. Ancha baland ha bozor. Bozor baland. 5000 atrofda olsa bo'ladi endi. Charchamang. Narxlar baland. Biz ko'rsatib o'raylikchi. Chiroqchi, vaqt o'tolmay qoldi. 2 haftadan beraman. Shu haftalardan harakat qilamiz. Qimmat narxini tushirib uni qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi. Chiqaramiz aka. Xo'p. Ko'ringlar. 205 000 km probeg. Hal narxiga. Nexia 1 da ham. Narx qanchaga buni? 53. Ey, vakil. Sardorbek. Sardorbek. Qancha emasmi? Zo'r, rahmat. Xo'p, uyasizmi buni? Bu narxiga
53 qanchani ko'rgan bu bermaganingiz? 48. Qayerdagi mashin? Qarshiniki. Variant ajdan kadasi bo'ladi, naqdmi yo? Nomer yozib qo'yasiz. 91. 91li? 961. 0101. 0101. Marhamat do'stlar, ko'ringlar, nomerini olib qo'ydik qiziqqanlar uchun savdolashib ko'rishlaringiz mumkin. Obunachilar akalar ko'ringlarchi, Nexia 1 davom etamiz. Nexia 1 egasidan ruxsat olganlarimiz 2001 son metani bor Nexia 1 bilan videorolikni davom ettiramiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, son strambler metani bor, gidravlika bez konditsioner. Xo'p, motorlar qanaqa ekan? Moy yemaydimi, yo'qmi? Xarajat yo'qmi? Xo'p, 4 ta balonda ishi bor deymiz. Qancha narx qanaqa? Kraska qana aytavering. 47 deyapmiz. 47 million kami bor. Qanchani ko'rgan? Ko'rgan yo'q, endi birinchi bozor. Endi birinchi bozor. Kraska foizmi, detalmi? 30%. 30% suyakchi. Oldorqa. Tekshirib. Bizdan bir yonboshdan yengil bo'lar. Bu tarafdan ham tekshirib, xullas ustasi bilan ko'radi. Ma'qul kelsa savdolashaversin. Kelishtirib beradi. Variant chiqadimi? Nechchi ming bilan kamida nechchi joyga? 20 million bo'lsa kelishamiz 1 yilga. 20 million hozir puli bo'lsa 1 yilga ham gaplashaveramiz. Nomeringizni yozib qo'ying aka. 97li. 310. 310. 63. 63. 85. 95. 85. 85. Bozor o'zbersin, charchamang, sog' bo'ling. Xo'p, ko'ringlar akalar, Nexia 1 akalar uchun kelishtirib beriladi. Hozir orqa taraflaridan nomerini olib qo'ydik. Bemalol ko'rib ko'rishingiz mumkin. Ajoyib. Nexia 1 kelishtirib beriladi. Akamizni nomeri endi 2000 bo'lsa variantga ham gaplashilaver ekan. Marhamat, ko'ringlar.